Mayli, Alloh chipta narsani aytib beraman sizlarga. Meni ham har xil nom bilan nomlaydiganlar, muxlislar bor-da. Ko'piga aytganman. Bu aka yo uka, qayta mana uni demang. İltimos, uni demang. Va demanglar mana. Shayx ham demang, hazrat ham demang, olim ham demang, qora aka ham demang, men qori basmanman. Qori degani 30 bora Qur'onni yodlagan odamga xoslanib qolgan so'z. O'zi aslida inna atoynani o'qiyotgan odam ham qori hisoblanadi. Endi domla, siz haqiqatda endi domla mana shu safpaday tushadi endi bu. To'g'rimi? Mayli endi shukrlar domla deysizmi? U tushadi endi. Undan qolganini iltimos, mana shu narsani qirqib qo'yib ham qo'yinglar shu joyini, xo'pmi? Aytmanglar, shuni aytadiganlar chiqib qolyapti. Keyin attabatda videoyimizni qo'yganda bitta ikkitani ko'rib qoldim. Hazrat shukrlar, qattiman hazratmanman. Men aytay o'zim, men hazrat basmanman. Eshitib olinglar shuni. Men shayx basmanman. Umuman yozmang, kerak emas menga unaqa. U maqomingiz u kerak emas. Shu yozing shukrlar domla, shuni adib tashabdi, bo'l tamom. İltimos sizlarni. Tushundilaringmi? Yana qo'poq qilib aytganda, o'shna deydiganlar to'g'ri, yaxshi ko'rganingizdan aytayman, meni aynitasizlar. Endi tushundilaringmi? Meni aynishimni xohlasanglar, aytinglar bo'pti. Meni aynitasizlar. Keyin mayli o'zi buni aytmayman deya to'g'dim. Endi aytay. Umrbod, umrbod. Siz tirik bo'lsangiz, siz uchun umrbod, men tirik bo'lsam, men uchun umrbod. Qo'limni o'pib ko'rishmanglar, iltimos. İltimos sizlarga. Tushundilaringmi? Yana mayli endi aytib beray. Bir joyga kirganda tikka turib kutib olmanglar meni. Janozadami, meni jumada kirayotganimdami? Bir izdihomdami? Iltimos tikka turmanglar. Nimaga? Meni aynitasizlar. Tushunyapsizmi? Meni nafsimga yoqadi, nafsim meniga sekin yulduzga yoqib oladi o'zicha. Qo'ying, men eng yoqtirmagan narsam shu o'zidan yulduz yasab olganlar. Kerak bas. Meni agar aynimasin shu kibrga berilib ketmasin desiz, yana bilib olinglar. Menga hazrat, shayx, yana nima bor? Shunaqangi narsalarni aytmanglar. Xo'p, jumalarda attabatta shunaqa narsa bo'lib qoladi. Qo'l o'pib ko'rish uchun men o'lginimcha shunaqa ko'rishmanglar, iltimos. İltimoslar. Keyin tikka turib kutib olmanglar, iltimos. Tushundilaringmi? Shu iltimosimni meni yaxshi ko'rganlar qilmanglar shu ishlarni.